Salom do'stlar, Matrisa kanaliga xush kelibsizlar. Do'stlar, bugun sizlar bilan ajoyib o'yinlar qatoridagi ukasi bo'lgan, ya'ni PUBG Mobile'ga o'xshagan va o'xshaydi demaklar, ancha-muncha o'xshaydi buni o'yin Mobile'ni o'zidan ko'rasizlar. Men ham sal-pal ko'rdim. Qisqasi akalar, sizlar bilan bugun mana shu o'yin Modern Commando bir balo command, qisqasi mana shu o'yinni o'ynab maza qildim, boshqa harakat qilamiz. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin doimgide eslatib o'taman, kanalga Abdush obuna bo'lib, like bosib, kommentariy yozishni esdan chiqarmanglar. Akalar, bo'lmasa biz boshladik. Hoppa. Nimaga PUBG'ga o'xshaydi desan akalar, o'zlaring ko'rlaring, kirishlaringni o'zaligi yalang'och tog'i bordi-yu, nima edisimi? O'sha kutib oldi mana ikkinchisi akalar, samolyotda ketyapmiz. Hop, endi to'g'ri bu jar PUBG'ga o'xshamaydi, lekin akalar PUBG'ga nimalardir o'xshab ketar ekan. Akalar aytgancha, yaxshi tomonlardan biri, bu o'yin sal kuchsizroq telefonlarga ham tushadi va eng asosiysi akalar, bu o'yindan hech qanaqa internet, boshqa narsa, megabayt degan narsa kerak emas, shunchaki offline o'ynasam bo'lar ekan. Mana shu o'yinni kimga kerak bo'lsa akalar, tekindan tekin, mana shu opisaniyada qo'yib qo'yaman, Play Market'ga o'tib, bemalol nima edi, o'rnatib olishlaringiz mumkin akalar. Xo'p, qayga sakraymiz endi? Hech kim tushmaydi qon yerga sakraymizmi? Akalar, mana qisqa sakradik. Xuddi PUBG'ga o'xshaydi, lekin sal boshqacharoq, sal soddaroq akalar. Lekin bizga yarashaveradi. Hop. Ana sekin tog'alarchasiga tushyapmiz akalar. Hop. Bu o'yinni muzikasi chiqolas yo'qmi desan akalar, bor, faqat men hozir olib tashladim. Hop akalar, mana ko'rdilaring, tekinni tekinga bizga avtomat berishdi. Hop. Ana, menimcha mana shu tomonda kelsa kerak, ana kallalar ko'rinyapti. Hop, qani. Voy, ovoz chiqmayapti. Umuman o'chirib tashlab akalar. Ha, mana akalar, ishtonsizlar. Voy, ishton kiysang o'lasanmi, shoptoli? Uyal, voy, opa ham bor ekan. Opa, uyalmaysizmi ya? Voy, qani edi shu opa? Voy, opa, baqara voring siz, qani siz? Ha, iya. Ulardagi akalar qiziq tomoni bir-biri bilan ham o'chib borar ekan dushman topolmasa. Voy, akalar, yaxshi ekan mana shu tomonlari. Qiziq ekan akalar. Hop, qaysi tomonda endi bular? Ha, bu yoqda ekan. Ano nima deydi? Kallasi aynigan, ano zombi kallalar dedim. Nima deydi? Ana shunaqa ekan akalar qisqasi. Gapdan adashib ketyapman akalar, e'tibor bermaysizlar. Doim o'zi adashaman, u kishi bilmaydi. Eslar akalar. Xo'p, mana akalar. Opa. Voy, opani oldik, yana tugab qoldi ya, sharmanda. Qani opa, o'zidan ko'ring endi. Voy, to'g'a, kimga o'tyapsiz? Menga o'tyapsizmi, nohotki ya? Siz nagli shamolga qarab tupuribsiz hozir. Ana, o'tyapti, yana qaydandir o'tyapti bular. Uyalmasin akalar, 4 ta 5 tasi bitta o'tyapti menga. Hop. Hozir tug'olsam lekin o'ldiraman sizni. Qarab turing lekin. Hop, voy, shoptola qayga yashingan bu? Ha, opa, sizmidingiz? Sizmi u? O'shami? Voy, o'nanibdi tey sizdan. Hali Hindistonning kinolaridagi opalarga o'xshab yiqilasiz, ha? Ushlab olsam ham ne qilib bellarizini. Ey, nimaylar akalar, hazillashyapman meni. Victoria akalar, PUBG'dan shuna deydi yutsa. To'g'ri akalar, qo'rqib tushadim. Hop, sanna beryapti. Qani, yaxshi narsalar tushamikan bizga? Hop. Ha, granata berdi akalar. Mayli chiqsa yo'q. Ya, nimaga bizga tog'di go'shtni berdi? Ha, mol go'shtni bermaysanmi? Buqani go'shtni bermaysanmi menga keyinda? Tog'di go'shtni berasanmi? Mayli akalar, chiqsa yo'q. Ha, bu o'zini o'zi ikkinchi ravotdan boshlab olar ekan. Yap yo'q akalar, bosib, hali nachatni bosib, kutib ham o'tirmaysizlar ekan akalar. Yaxshi tomonlar ekan. Hop. Sekin tangingni yo'q akalar, bir chekkadan tushirib hammasini dirsiz qars qursib tashlaymiz akalar hozir. Ye, uylar qani, dalaga tushyapmiz men deb shunda hozir. Voy, bo. Mayli akalar, buncha bagga anaqa qilmaymiz. Ha, mana shu, ana opa ham tushdi. Hozir opa sizni eslab turdim, lekin boru. Voy, uni nima deb ehtiyojlaringizdan? Ya, bunda nima bu? Olsa bo'larmikan bu nima? Mana shu ana nima edi? Mashina olsa bo'larmikan ichidan? Yo, olmasa kerak menimcha. Bu mashinani minsa bo'lar ekan, qoyli. Gap yo, mashina tomonlari o'ta yoqib tushdi menga. Hop. Lekin akalar, to'g'rimi? PUBG'ga o'xshaydimi shu o'yin? O'xshaydi, bo'ldi. Kommentariy yozamiz. O'xshaydi, o'xshamaydi. Ya, bu PUBG emasmi hali? Deydi qoldiran to'g'ilsa kerak akalar menimcha, yana bilmadim. Hop. Mana shu tomonda bitta kalla bor ekan akalar. Voy, pasimizda ekan. Tush, loy. Hop. Ye. Voy, esiz-a, bizga buyurmagan ekan akalar. Mayli, chiqsa yo'q. Bir-birini yeb tashabdi bular. Ha, mana shu tomondan bo'lsa kerak. Hop, mo'jalaymiz akalar. Hop, sekin kirisani yoqib turib, dirsillatamiz akalar. Hop. Yaxshi. Yorib tashadimi bularni hammasini? Ye. Bulardan ham qizil tutun chiqadimi hali?
Ayas, ana yana bitta shoptol. O, jinni. Ke, ha, ula. Hop, yaxshi akila, xos yaxshi topdiz. Hop. Yaqinlashtirma jinni. Ha, mana, bratchka o'lgisi kelgan ekan, oyoq ter o'ylashyapti. Mayli, gap yo'q. Ana, niyatsiz yetdingizmi, tog'a? Ana, nima edi siz ismingiz? Nima deyardi-ya? Ana, PUBG'da bor-u. O'sha nima deyardi? Bir bola tog'a deyardi, nima edi? Nima edi-ya? Anvar jonmi deykin? Mamarayim jonmi deykin? Nima deyardi? Padariga lanat eski kelmayapti. Bir bola deyardi. Eslab bo'lsam aytam, "Oppa, bolalar, sizlar to'g'ri desam, otkim kelmayapti-yu, endi majbur qillaringni opalar. Bo'lmasam otmasdim." Ya. Yonizdan o'tib ketdi-yu, shuni zarbaga mo'ldizmi? Mayli, chiqsa aytalar, nozik ekan dedim. Iya, yana to'g'ri berdi, ya. Mayli, aytalar, chiqsa yo'q. Tekindan keyin narsani yamlamay yutish kerak, aka. Shuni deb eshitgan ma'qulay, to'g'rimi, aka? To'ppa-to'g'ri. Endi qayga tushamizgina? Haligi hech kim bormaydi qon. Odam oyog'i yetmagan. Hech kim borishni islamay turgan yerga tushamizmi endi yana? Bo'p, qayga tushamizgina? Abu o'zi samolyot yuryaptimi yoki yurmayaptimi? Ehe, samolyot sekinligini. Bu piyoda chib yursam ham bu samolyotdan tez yursam kerak-a? Mayli, aka. Tushavordik, chiqsi yo'q. Vay, qaltirashni qaraylar akalar. PUBG Mobile'da munchalik qaltiramaydi, ey. Ha, yaxshi ham menga internet kerak emas, ha. Hop. Vay, qaltirashni qaraylar. Bratchka qo'rqman, oldingda men borman, qaltirama. Hop. Hozir paydo bo'lishni boshlaydi, ana u yalang'ochlar. Ana, hozir yetib turdim. Hop. Qani, kellaring, bittalab ket, chachaman men. Hop. Ana. Dirs-dirs qilib tushadim akalar. Hop, kamaz orqasida ham bormikina? Ana, opa. Opa, sizni ko'rsam, otkim kelmayapti-yu, lekin o'zingiz qo'ymayapsiz, opa. Xo'p, ana, oy, opa. Maza qildingizmi? Voy, opa xone, ya, opa yig'layapsizmi? Xafa qilmang, xafa bo'lmang endi. Xo'p. Vate, voy, opani olayki yana tugab qoldi, sharmanda-ya, sharmanda. Xo'p. Xo'p, ana, ot. Loy, nimaga otmayapti bu? Vate, bo'le. Yaxshi. Yorib tashladim akalar ishtonsizlarni. Hop, ishtoni bor, avas akachilar. Yo'q akalar, pazibularning ishtoni yo'q. O'shalar sizlarga to'y beraman, hozir qarab turinglar. Mana shuning ishtoni bo'lmaydi akalar. Qancha nagar o'ynaysizlar? Qaraylar, hozirda akalar. Hop. Ey xudo, ishtonsizni tush kelsin. Ana, opani ishtoni yo'q akalar. Ishtoni bor chilan akalar. Zato baribir qaraylar kiyinganini. Voy, opa, endi xafa bo'lmaysiz endi. Hayot o'zi shunaqa berahim, achchiq bo'ladi endi. Hop, Vektori deyapti akalar. Yorib tashlading, Avazbekjon deyapti. Bilaman, doimiy qilayotgan ishim. O'zimni urverimda, ish akalar bu. Hech qanaqasiga menga anov nima edi, yangilik bir boshqa narsa emas akalar, bilasizlar-u. Oppa akalar, tekin avtomat berishdi. Gap yo'q, tog'a rahmat. Hop, buni olamiz. Ha, yana akalar keyingi bosqichga o'tdik, adashmasam. Missiya beryapti. Bo'ldi, gap yo'q, tog'a hozir yes qilamiz-da, sakraymiz. Ana shu tepaga tushsam bo'larmikan? Yo faqat pastda yurish kerakmikan? Ha, ana u PUBG'da ham bor akalar, bilsan, u ikkita katta bino, dumaloq, xuddi shunga o'xshatibdi. Qo'yla akalar. Hop. Buni haligi menga o'xshagan PUBG'ni yaxshi o'ynashni bilmagan, megabayti yo'q, bo'lsa ham internet yaxshi ishlamay turgan bolalar uchun yaratgan o'yin deb o'ylayapman akalar, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri akalar, kommentariyada yozamiz akalar. Menga o'xshagan loyla bo'lsa akalar, mana shu o'yinni bemalol uyalmasdan, netmasdan o'rnatib olib telefonlaringni o'ynab o'tirishlar mumkin akalar, maqtanib. Qanday shundalaring? Hop. Ana, opalar bir-biri bilan ochyapti. Qo'ylar. Ya ana akalar, ishtonsiz. O, ishton kiysang o'ylasanmi, shoptoli? Qizlar bilan. Ya, o'la. Ha, mana shu tog'a kimgadir o'xshatyapman-da. Voy, nima edi ya, PUBG'da bir bola deyardi. Hali ham eslamayapman-da akalar. O'g'ona bir-birini go'shni yeyapti bular. Ha, kellaring, bittalab kel. Hop, qani, ana, bitta o'qimga yaramaysan, yana oldimga kelib tur, akillaysan-a. Hop, qani endi ana o'nisi. Opa, ha, shedamilis, hozirda sizga navbat tegadi hozir. Hop, ana opa kerakmidi shu? Menimcha kerak edi. Hop. Yaxshi ketapsiz akalar, hozir bizni вообще eplab bo'lmay ketyapti. Qani endi anovi?
Hop. Vay bu. Uyan bir kartanın nereye yerine çıkan mı diyeyim ana? Vay bu bunlar da. Vay yana şu iştansız bilen ha. Öyle iştan kime öyle? Vay vay yürür lan namca sekin yürüyüp sen. Heyecanlanıp bağlı mı diyeyim ana bu? Haa misiyanı becerip bu bize gel ha. Yapıyor o da. Mevsi bizden yüklü bu mükemmel kesip de gel ha. Kan indi PUBG'de maşına kan oynayıp taşırsam ha doğru mu? Eh, meyla gel açıksa yok. Hop, sekin, maşıda sekin. Tengenini yoktur akıla sakıdayımız paske. Hop. Vay, uzumuzdan işten yok iken, iyi indiyeti var verip ben gela. Hop. Vay, bronun tamamı uçup papızı, meyla çıksa yok. Sekin, uçağımız indi. Ana, ana, uuu, ne apa kele yaptı, apa mozu bu. Kani. Hop, kimligin, ye, tekme yaptı oğa. Vay lanati tegmasagan tepada bo'lsa. Ana opa endi tegadi-da. Ana, yaxshi. Endi bular qani? Hop. Ana bir-birini go'shini yapti bular. Yuu, voy bo. Shu bitta tomonakilar bir-biriga olsa nimaga bular o'lmayapti? Ana onlaring, ol, kerakmidi shu? Vay vay, opa, to'xtang, otmay turing opa, otmay turing. Uxlab olay. Ana opa battar bo'l. Voy voy voy, ishtonsiz yanapti ishtonsiz. Ishtonsiz to'g'mi yelar ular ha? Voy voy voy, odiyapti akalar. Voy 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 voy. Ana kerakmidi shu? Balo bo'm arqamni otib ha? Hop. Ha, bu yoqda ham bitta bordi. O! Baki o! Makka deyapman o, sellaga deyapman. Ha, ana, aka eshitib qoldi. Voy. Ushalas bitta bo'lib kelyapti. Voy, o'qtiga qoldi. Voy, yugur. Ha, ana, kelaring. Bemala, ke, bo'l. Ha, bir aytishga keldingmi? Voy, bu o'lmabdi hali. Ha, bu o'q bekar ketdi-da, essiz. O'q. Mazza qildingizmi, tog'a? Sizning ismingizni baribir eslamadim-da, boru. Ishonavering, men o'yin oxirigacha baribir eslayman. Hop. Qani. Qani qayta yetigar ko'pan. Voy, qaramanglar, bola. Voy, shaptoli. Uyatsiz akalar. Aytaylam, qilmadim. Shunchaki bosdim, o'sha yerga ketdi, bexosdan akalar. Hop. Voy, Play Market'ga kirmay jinni. Hop, chiqib turib, ana muzikani qo'yamiz akalar. Bo'lmasa bo'lmayapti. Hop, buni. Voy, bu. Hop, savi qilamiz. Yana bir ikki partiya o'ynaymiz, akalar. Hop, kiramiz. Nechinchi bosqichga kelgandik? Hop, 94%. Shu bittasini o'ylab qo'yapman, akalar. O'zi o'yin har doim bitta o'yinni qaytaryaptimi yoki etap-etabi bilan kuchaytiryaptimi zadanani, akalar? Nima deysizlar? Yo, bitta zadanani qaytaryaptim, faqat bizda allaqanday, akalar. Yana bilmadim, qisqasi akalar yaxshi o'ynar ekan, yoqdi lekin. Hop, yana mana endi o'q, ana nima edi? Ovoz kirdi. Hop. Qani endi ana to'g'miya ishtonsizlar. Hop, ana chiqishni boshlayapti akalar. Yo, bu yoqda ham bittasi bormi? Ana ishtonsiz kerakmidi? Ha, battar bu. Shuning uchun ishton kiyib yurish kerak edi. Shoptoli. Hop. Bu yoqda ham to'rttasi bor ekan. Hozir to'rttasi ham dars turs. Ana bitta yerda turibdi loylar. Kallasiz. Beparosatlar. Ole. Tog'a qarang. O'zi sizga fokus ko'rsataman hozir. Ana. Hop, yaxshi akalar. Biz vabshe eplovim ketib haqiqatdan ham. Hop, ana. Opa. Oling sizga tekin 2 ta o'q. Hop. Bu yerda yana bittasi qolib ketibdi. Ana, bu ham opa ekan o'zi. Hop, ana. Yeah baby. Vabshe qoyil. Ha, menimcha bu zadananim tugatdi akalar. Qachta boshladi. Yaxshi akalar. Bu o'yin menga yoqdi akalar. To'g'risi bu o'yinni o'ynab mazza qilsa ham bo'ladi. Aytganimda PUBG Mobile'ga o'xshaydi, faqat kuchsiz telefonlarda ham yoshroq ukalarimiz, singlarimiz o'ynasa bo'lar ekan. Mana shu o'yinni silkasini opisanada qoldiraman. Bemalol o'tib yuklab o'ynashlar mumkin. Bugun yetadi o'ylamasizlar bilan madrasa bo'ldi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha joningiz sog' bo'lsin do'stlar. Rahmat kattakon.